topdik yana zo'rdan topdik mana shu kamerani damazga chiqqanligi haqida informatsiya keldi менно e shu ayolimiz gapirganini eslaringda bor o'sha ayol hamma yo'qdi gapirgani tasdiqlandi kechagi video roligimizda vaqt soat tasdiqlandi точнее o'sha vaqt soatini qidirib yurib qaraganimizda bir ikkita kameralarni qaraganimizda e imenna nimaga o'tirib damazga o'tirib ketganu burilib ketgan bu narigi taraflarda mana o'zlaring ko'ryapsizlar ash taraflarda kamera yo'q ekan endi mah mana shu tarafdagi chunki boshqa yo'l yo'q u yerdan yurish burilgandan keyin buyoqqa boshqa yo'l yo'q o'sha sababli mana shu eng optимальный kamera ekan mana eng optimalьniй kamera ekan keyin narigi tarafda ham muni kameralar bor ekan mana shu taraflargacha kameralarni hozir tekshiramiz mana hozir o'zlaringga sekin sekin ko'rsatib boraveramiz do'stlarovoz yaxshi eshitilyaptimi plus ezib yuboringlar dostlar. dgi video kameralari va video yozuvlarni tekshirib ko'ramiz agarda xudo xohlasa agarda aynan bir damas o'tgan va shbu damas o'tgandan so'nggina esa yigirma soniya davomida ya'ni yigirma soniyaga qadar hech qanday mashina harakatlanmagan agarda shu kadrda hozir mana bu yerda joylashgan ya'ni kuli mavzni asosiy yo'lini ozgina qismiga qaratilgan kamera yozuvi bor ekan shbu kamera yozuvini kirib sizlar bilan birgalikda tekshiramiz o'uh aegalari bilan suhbatlashdik u egalari xalqimizni duo qilishligini va mana shu narsaga bee'tibor bo'lmaganligini va tezroq bola topilishi uchun video yozuvlarimizdan video yozuvlardan foydalanishimizga ruxsat berdi biz o'sha kungi sanadagi video yozuvga kirib qo'yganmiz azizlar mana ikki ming yigirma birinchi yil nol bir nol olti nol sakkizu nol birdan boshlaymiz так bui pauza qilib turamiz ozgina holat bo'yicha izoh bergunimizcha ushbu sakkizu ikki yozuvga e'tibor bermaysizlar chunki ushbu video kamerani рegistраtsiyяsi besh soatu besh minut oldinda ekan ya'ni real vaqtga qaraganda shuning uchun ham hech qanaqa bu hayp emas yoki yolg'on ma'lumot emas kerak e, bo'lsa qonuniy javob berishga ham tayyormiz ushbu ma'lumotni tasdiqlovchi guvohlarimiz ham isbotlarimiz ham bor albatta ular qarindoshimiz emas guvohlikka o'tadi o olasizmi massalaringiznih olaveringku bemalol так sizlar bilan azizlar hozir shu kameraga yozib ogiramiz ya'ni aynan mana shu yerda turgan mana bu yerda ketgan joyi bor ya'ni kot tasmaga qarab turgan joyi bor shu ketgan joyda damas harakatlanib o'tib ketadi va ushbu damas harakatlanib o'tgandan so'ng esa hech qanday mashina ma'lum bir vaqt davomida o'tmaydi ozgina tezlashtiramiz ozgina tezlashtiramiz kadrlar tezlashdi qotib qolganim yo'q internet ishlayapti просто sizlar internetlarndi svяz chatoq bo'lsa shunaqa qotib qolgan bo'lishi mumkin negativchilar uchun bir narsani ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman youtubeda bundan ham qiziqarli video roliklar har xil turdagi kinolar seriallar juda ham mavjud agarda shbu mavzumiz sizga aloqador bo'lmasa yoki ushbu mavzuga siz aloqador bo'lmasangiz yoki ushbu mavzu hozir duo qilayotgan insonlarni aynan mana shu mavzuga e'tiborni chalg'itmasligingiz va agarda yoqmayotgan bo'lsa hozirgi aytib o'tgan holatlar bo'yicha bemalol internet tarmog'ida o'zizga yoqqan jarayondagi videolarni tomosha qilishingizni tavsiya qilami sda sekinlashtiraylikdanas o'tadi hozir bugungi jonli efirimiz qisqacha bo'ladi keyin esa to'liq ma'lumotli jonli efirda taqdim etamiz Onu siktirteyiz çünkü. O zaman şimdi daha nasıl topildi mana topilgani topilgan yoz navasga chiqqan joyi tushib qolgan ekan kadrga o'sha joy bo'yicha kamerani qidiryapmiz agarda yo'nalishi bo'yicha qaysidir yo'nalishga taalluqli damos bo'ladigan bo'lsa xudo xohlasa ertaga so'rovnoma o'tkazamiz abdulazizni rasmini olib abdulaziz toshkentda degan gumonlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak ichki ishlar bo'lim bilan biz boq bog'landik aloqaga chiqi hech qanaqa abdai toshkentda yurganligi hozirdagi taxminlar mavjud emas qo'shimcha ma'lumot bo'lsa ichki ishlar bizga taqdim qilgan bo'lardi nomeringizni bering videosini tashlab beraman deyapti o'qimaysizmi abdulazizni videosini o'qiyman ilhomjon zumunov nomerim mavjud emas telegramga kirib behzod rahmonov ne yozsangiz <laughs> mani lichkam kelib chiqadi o'tib ketdimi hozi damaz ko'rganim yo'q <laughs> icha qaytaring siz e'tibordasiz o'ylayapman-da. o tta yozibdi farruh har kun top qarab turinglar sanov bo'yicha sanaymiz biz sekundni sanab olganmiz damas kelyapti y maniki ham bo'ldi hozir qani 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 ko'rinish qalay do'stlar yozib yuboringlar uzmobilega rahmat связь uchun bizga zo'r sharoit yaratib beringbilain sal yaxshi ishlayapti uzmobile вообще пparodь qilib yuboryapti internetni rahmat sizlarga uzmobile salfetkani ekranna oramiz internet bering aka hozivaqtim birdan sakkizgacha xulas damas o'tganligini ko'rsataman azizlar internet qotib tashlayapti shuning uchun tez tez harakat qilaman ko'rsatib berishga sizlarga ak vaqtini eslab qolmadingizmi biz soat oldindayu bu yo'q mana bu yerda sekundga qarab turgingizmi sizn qo'lizdayi m rahmat og'on aka Ahmad. <laughs> nima <Ne> qilish kerak <okay>? aka <laughs> bo'ldi bo'lmasam operatorlar bilan bir ikkita mutaxassislar bilan gaplashib ko'riygchi ko'tarish yo'l u'rug'larini bilib turib keyin sizga telefon qilaman aka запрос bersa ko'tarib beraveralik hozir do'stlar hozir yoqamiz sekund gaplash olsin telefonda abdulaziz dadasi bilan gaplashyaptibo'pti ho'p hmm. aka qiziqib ko'raychi <laughs> sizga ответini aytaman خواه با azizlar ming bor uzur abdullaziz dadasi telefon qildi ma'lumot olish uchun kameralarni tekshiryapsizmi qilyapsizmi uqilayapsizmi deganligi uchun man iloji yo'q olishga majbur bo'ldim ho'p xo'sh o'sha vaqtni qo'yamiz davasini ko'ramiz Ma damas karaketle anık <messizlik> yaptı. Hey bu bu damaz bas, bu damaz bas. Bu gruzavoy damas. Şu gruzavoy damas. Utkenle ki. Kene otu. Atışmasan. Kene ile anıoz. Gruzavoy damas utkenle ki. Estağfurullah, estağfurullah. Niye kışçeler bu öyle Bu da onu rahmi kısım gibi kitap. biz qo'llab quvvatlab turganlar insonlarni hammasini ilohim alloh panohidan asrasin bizga nisbatan negativda bo'lib shu kanalga kirib shu kommentariyani yozsam shunaqa bo'ladi deb de, turib ota onasini olgan chiroyli tarbiyasini ko'rsatatirgan negativchilar ilohim xudoni o'zi rahmi kelsin abdug'an akam aytganidek dardimni tushunmagan dardimni ustidan chiqib mingan shunaqa qilgan insonlarni xudo meni g'amim o'ziga solsin boshiga solsin deydi. yo 6 yanvarda bonu mamajonova 6 yanvarda bola toshkentdaku sizlar qayerda qidiryapsizlar yoki bu serialmi aziz musayev toshkentda bo'lsa ushlab kelmabsizda xullas hozir <laughs> besh yoki uch minut oralig'ini tezlashtirib yubordim shu yerda o'tadi damas o'tib ketadi uzoq vaqt qolib ketardi narigi kamerada hech kim tmasdan ma'lumot bo'yicha aytib o'taman kirgilikda ko'rgan ayol bilan kecha suhbatlashdik undan keyin voqea joyini borib ya'ni sahnalashtirishga harakat qildik ayol bizni holatlarda tushuntirib o'tdi mana <Görsanna> грузовой o'tib ketdi aka o'tib ketdi грузовой hozir endi damas o'tadi holatlarni tushuntirdi o'sha damasni oldiga o'tirib ketgan ekan xullas hozir qaysi yo'nalishdan bilamiz agar mana shu yo'nalishda o'tgan bo'lsa o'n uch o'n to'rt damas <initiatives> mana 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 o'tdi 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 orqaga qaytaring orqaga qaytaraman hozir ha oldin gruzovoy o'tgavdiyu ана ана bu o'tdida hoir qaytari енді қой әке sikinlashtiringoy бұл керек chunki trafareti o'n uchlarniki ko'piniki yangi bo'lib ketganda уже trafareti trafaretni qara eski ha farrux o'n to'rt yo'nalishi <laughs> bu kirgili farg'ona bo'lishi kerak chunki olti ketyapti kyap kirgili farg'ona bo'lishi kerak bu o'n to'rt azizlar <laughs> mana bu yerda damas turibdi endi sizlarga qanaqa darajada ko'rinyapti <laughs> yoki ko'rinmayapti ko'rinmayaptiemas chunki tez ma'lumot tarqatishimizga sabab ba'zi bir blogerlar olib yolg'on sanlav olih yozib yubormasin deb turib shunaqa ko'rsatyapti mana качественный variantini post qilib qoldiraman rasmga olib xudo xohlasa качественный varianti nima qilang fari aka telefoningizib turasizmi shu holatda o'sha damasda chiqqan xullas holat bo'yicha gapirib o'taman biz opam bilan suhbatlashdik sahnalashtirdik qaysi holat bo'yicha qayerga ketganligini bildik endi biz bilmaymiz o'sha eng katta hozir davlat tashkilotlariga tegishli bo'lgan kameradagi yozuvlar bizga taqdim etilmagan <laughs> va vakolatimiz ham yo'q ushbu nimani uch yuz oltmish gradusda katta kamerani olishga tiniq chiqdimi yo'q yo'q yaxshi ci без спичк sичyoib qolibdi shuning uchun biz ko'rgan o'sha guvohlik bergan insonlarni fikridan kelib chiqib ya'ni ozgina dadasi bilan maslahatlashdik abdug'an akam bilan so'ng o'sha abdulaziz debturo ko'rgan <laughs> <Badanakamalan, gülüyor> opa bilan maslahat qildik opa endi ya, o'sha şey kadrlarni ko'rgan bilgan aytgandir lekin bizga aniq ma'lumot berishga harakat qildi xullas damasga o'tirgan u ayol bilan ko'rishib bo'lgandan keyin damasga o'tirib chiqib ketgan ozgina lekin xuddi sha чужoy insonga o'xshab atka batka qaragan haligi notanish joylar tuyulganligi uchun o'zini xatti ha harakatlarini noqulay -e sezgan o'zini noqulay -e sezgan xotirjam harakat qilmagan shuning uchun keyin damasni oldiga -e, o'tirib yo'lga chiqqan va burilib mana shu tarafga yurgan faqatgina mana shu aptekani oldidagi ya'ni kredit do'kondagi kamera bor ekan xolos qolgan kameralar yozuvini ko'rishga harakat qildiku lekin ularniki удалить bo'lib ketibdi faqat o'n kunni сохраniть qilar ekan boshqa kameralarda esa ba'zi bir muammolar bor ekan shuning uchun bugun mana shu kredit do'konidagi kamerani ko'rib shu kameradan именно o'sha qatnov qismida yuruvchi transport davaslariga o'tirganiga guvoh bo'ldik azizlar xudo xohlasa endi ertaga mana shu jarayon bo'yicha aynan apros o'tkazamiz ya'ni abdulaazizni rasmini olgan holatda uh, ya'ni mana shu kuni mana shu sanada iloji boricha esluvchi insonlarni va bizni ko'rib turgan aynan uh, kirgilikda qatnov qismini faoliyatini olib boruvchi transport vositasini haydovchi shofirlarimizdan iltimos qilib qolgan bo'lardik agarda bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib va fikrlarimizni eshitib turgan bo'lsalaring xudo uh, xohlasa inshaalloh ertaga aprus o'tkazamiz mana shu aprusimizda oltinchi yanvar kuni именно soat o'n ikkidan boshlab soat bir yarimgacha bo'lgan vaqt davomida agarda kirgili mazisda aylanib yurgan akalarimiz bo'lsa ertaga bizni o'tkazadigan mana shu afrusimizda yordam berishlarini agarda aynan o'sha damasni boshqarib ketayotgan shafyor kim ekanligini yoki damasni uzoqdan bo'lsa ko'rishligini aytishsalar xudo xohlasa biz ham harakat qilamiz azizlar bugun sizlarga mana shu ma'lumotni yetkazish uchun kirdim chunki jonli efirda ko'p qilish niyatim yo'q faqat faktlar bilan sizlarga murojaat qilib fakturalar bilan taqdim etishni xohlayman простой videolar bilan to'g'risi o'zim ham hijolat bo'laman ma'lumot taqdim etganim shuning uchun ham telegram ijtimoiy tarmoqlarim behzodbek rahmonov deb yozsalaring bemalol chiqadi lotin harfida kirgikcha emas telegramim bor mani zaryadim tugash arafasida jonli efirda esa shuhrat esanov kanalida ham bo'lmoqda azizlar xudo xohlasa kechki dasturlarimizda ba'zi bir videolar bor ya'ni isbot dalillarimizni sizlarga taqdim etishga harakat qilaman shu isbot dalil orqali kechki jonli efirda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar bugungi yangilik shu edi rahmat kattakon tushunganlar uchun negativchilar uchun esa insof berishsin hurmatli do'stlar <laughs> jonli efirimizni ham mana tamomlayapmiz kirib qo'llab quvvatlaganlaring uchun katta rahmat sizlarga mana mana shu ma'lumotni yetkazish uchun jonli efir qildik ertaga aprosda ko'rishguncha xayr do'stlar sog' bo'ling salomat bo'ling